سر برج‌ها این stainless steel ا رو استفاده می‌کنیم برای حافظه جامیدن و زیبایی بخشیدن به سرامیک. Umumiy maydon deyiladi, GFA deydi. Umumiy maydon qancha bo'lsa, o'shandan 15 foizdan 20 foizgacha davlat boshlariga va qolgan bank ishlariga qog'ozbozlik ketadi. 15 foizdan 20 foizgacha. Bu arzon emas. Orqa masalan, qurilishni boshlasangiz, kimdandir material olsangiz, yutqazasizda. Bu materialda ham albatta o'zingiz ishlab chiqarishingiz kerak. Uzoq muddatli reja bo'ladi. Bitta qurilishni qochib ketmaysiz, doim sizga mahsulot yetkazib berib turish kerak. Sifatni контроль O'zingizni mahsulotingiz temir qayerdan keladi? Bursada bu yerda точно bilmayman. Xom temir yo'q. Xom temir yo'q. Kelgan temirlarni ishlov beriladi. Temir asosan Rossiyadan Ozarbayjon, Ozarbayjondan Eron, Erondan Bandarabosdan bu yoqqa o'tadi. Rossiya temirlari. Rossiya temirlari, Qozog'iston temirlari. Temirni eng sifatli Rossiyaning o'zi. To'g'ri. Rossiya va Qozog'iston. Sement Erondan keladi. Arzon bo'lgani uchun. Yo'l kirayam arzon.